Roblox, lekin biz bugungi videoda Amirchik bilan birgalikda juda ham Superman degan zo'r o'yinni o'ynaymiz, bolalar. Har doimgidek video boshlamasa videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Har doimgidek randomni eng omadi 5 ta obunachini turishga qo'shaman. Shartlar juda oddiy: videoga like bosib, kanalga hammasiga obuna bo'lasizlar, kommentariyni yozib qoldirasizlar. Короче, tushunib boshlaymiz, bolalar. Har doim Amirchik bilan birgalikda o'zida o'zi yurib ketibdim bu. Mani olish kerak ekan. Короче, качок bo'lishimiz kerak 25 tada. O'zida o'zi o'ynayaptim bu, tushunmadim. Man tegmayapman, lekin o'zi o'ynayapti. U. Voy бля. U nima qilyapti? Man Superman bo'lib ketibman. 200 dollarlik brelot berdi menga. Dahshat o'yin ekan bu. Tekinga mana brelot berar ekan, lekin 15 minutdan keyin ekan. 500 dollarni olamiz, 500 dollarni oldik. E, качок, nima qilyapsan? Bu nima качок chalik qilyapsan? O, 500 dollar. Nima 500 dollar? Тупой, man brelot olib keldim 200 dollarlik. 8 ga pulim bor. Qani, qanaqa narsalar ola olaman? 5 kaligini olaman man. Dang, oy, toshligini oldim buni. Yaxshi, bu tez kuchaytirar ekan bizani kuchimizni. Yaxshi. Ko'rdingmi? Yoradi, yoradi, yo. Stamina upgrade. A, staminani kuchaytirsak bo'lar ekan. Staminada biza tezligimiz 2K? Sangami? 2K deyapsanmi? Aldama. Qarang. Shek. Bo'ldi, bo'ldi. Biz ham pulni yig'amiz, shopga o'tamiz. Mana bu yerdan mana kuchaytiramiz. Давай, staminani yig'amiz. Qani, давай, давай, 5 ga qarang, 5 ga, 5 ga juda ham uzoq zonalargacha bora olamiz menimcha. Yaxshi, 5 ga bo'ldi juda. Ketdi unda. Go. Divine Op. oldimmi? Divine'ga. Qanaqa Divine'ga borasan? E, Mythicga o'tib ketibsanmi? Beshga. Nechga, nechga? 2, 2,5 ga berdi. 35 ga olibmisan? 35 ga olibdi ana bolalar. Bor, naryoqda o'yna. Bizga 75 ga kerak, bolalar, 75 ga. 250 ga oldim. Да, ketdi. O? Oppa, uchdi ushladim. Нормальный. Uchaman, давай. 15 ga bo'lib ketdimi? Ебать, пиздец. Man divanga bora olmayapman lekin. Shuni bordimmi? 35 ga o'tasan. Ne, yana 2,5 ga berdi Frutto Drillo. Zaynab qildi. 250 ming dollarligini oldingmi sen? 2,5 million ekan. 2,5 million emasmi? 250 ming dollar u. Ha, 3,5 million. 3,5? Emas. Bola, mana kuchimni tezroq kuchaytirib tashlayman. Bo'la, kuchimiz 50 ga bo'lib ketdi. Давай, endi uchamiz a. Supermenga o'xshab uchib ushladim. Qayergacha boramiz, ko'ramiz hozir. Man Godligacha anaqa Godliga bora olaman deb o'ylayapman. Uy, qaysi yerga borsak? Divinemidi bu, Godlimidi bu? Qanchalik? 10, бля, 13 kalik brelot. Nima bunaqa мусор tushyapti? Senga qanaqa 35 ga tushgan? Kut. Manga umuman нормальный brelot tushmayapti. Qayergacha boramiz? Qani, bolalar? Mythic Divine, Divinegacha 55x gacha borar ekanmiz. Bundan keyingi o'tish 216 ming HP kerak. 45 ga. 45 ga tushdi. Dahshat bo'ldi. 2 ga tushdi yana. 32 ga, 45 ga tushdi menga, 45 ga. Hozir kuchayamiz, yaxshi. Давай, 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 soqqana. Rebirth yo'q ekan unda. Ha, rebirth bor ekan. Qancha kerak? Cash each rebirth gives you 11 cash and rewards. 2,5 million bu. Да, puldan yig'amiz, bolalar. Mana ko'paytiramiz. Yaxshi, mana bunaqa narsadan oldik. 2,5 millionga rebirth bo'larmi, ko'ramiz. Tang. Pulimiz yo'qoldi. Gold oldim. Kuchimizchi? Qilib qoldim. Qani, endi ko'ramiz, hozir kuchimiz yo'qolar, kuchimiz yo'qolmadi. Nima? 32 ga chiqardim. Mana kuchaytiraman hozir. Staminani kuchaytirdik, yaxshi. Pulni yana yig'amiz. Hop, murnini deb pulni yig'ib bo'lmayapti. Qani, 6,5 million pulimiz bor. Uni kuchaytiramiz. Zo'r, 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 sekundiga zo'r beryapti. Да, keyingi rebirthimiz qanchada? 5 millionda ekan keyingi rebirthimiz. Easy, keyingi rebirthni ham bosib so'ramiz. Dang ettiramiz. 7,5 millionda keyingi rebirth, 7,5 million. Dang etib hozir keyingi rebirth ham yaxshi. 10 millionda keyingi rebirth endi 10 million. Mayda, kerak emas brelotlar bor. Mana olamiz. Mana ular kerak emas. Mana ham kerak emas bizga. Sotaveramiz bularni. Dang etib yuboramiz hozir. Qani, 20 millionga nima olsa bo'ladi? 18 million, mana uni olaman. Sezona bor ekan bu yerda. Sell inventory. Mana ko'taramiz endi. Uy, ikki odam beryapti, bola. San kuching nechi? Kuching nechi? Kuching nechi? Ne? 200. 200 ga? Manga 200 ga qilaman. Easy. Easy bo'l. Man qara, 20 millionligini olganman. 20 millionligidan. Sen yo'qolib ketadimi? Ha? O'zingizdan. Nima? To'xtab turing balki. Ha, yo'qoladi, yo'qoladi. Qancha дохуя deysanmi? 6 million ko'zi. Yo'q, ne bo'lsa berdim. Kayf qil. Уже 200 ga bo'ldi maniki. 200 ga bo'ldi уже maniki. 220 ga даже. Давай 250 ga qilib qo'yamiz. Tez, tez, tez. Ha, yurib ham ko'tarsa bo'lar ekan buni. Yurib ham ko'tarib yuraversa bo'lar ekan. Давай pullarni yig'amiz unda, pullarni yig'ib, bu mani zonam emas-ku. Mana mani zonam. 121 millionim bor. Ебать. 121 millionga nima sotsak bo'ladi, bolalar? 180 millionga mana lavalisini olsak bo'ladi. 180 millionga. Давай 180 million yig'amiz, yoki kuchaytiramiz. Давай kuchaytiramiz maksimum. Yaxshi, 58 millionga kuchaytiramiz. 84 millionga dang. 122 millionga dang. Reverse bosamiz endi. Yaxshi, reverse ham bosdik, bolalar. Soqqalarni yig'amiz yana, kuchaytiramiz. 135 ga? 135 ga deysanmi? Пиздец-ku. Пиздец-ku. Voy, бля, 135 ga deysanmi? 1,5 million bor. 1,5 million? Voy, бля. 1,5 million deyapsanmi? Voy, бля. Bola, 1,5 million qanaqa? Hozir o'shachi 400 ga kuchim bor. 400 ga hozir bosib ko'raman. Давай, давай, давай. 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 35 ga chiqdi endi. Eng ko'p qancha? 1 million beryaptimi? Пиздец-ku saniki вообще, бля. Pulga qarang. Qancha? 142 million? Ебать! Qanaqa? Voy, блядь. Ana shu pulni qaranglar, bolalar. Пиздец-ku. Ana shu puliga qaranglar, bolalar, пиздец ekan lekin. Voy, бля. Necha millioning bor? 30, 40 million, 23, ye? Пиздец bo'libdi saniki. Siz nima, sizniki trillion. Ha, ukam. Qidi bo'lib ketadi hozir, qidi. Voy, бля, пиздец. Mana. Ben nimaga ko'p qilyapman? Bilmadim. Voy, бля, bola, пиздец. Qachon maksimum reverse qilib bo'lar ekan? Qachon maksimum reverse qilib bo'lar? Yana pul so'rab turibdi. Voy, бля, bola, reverse qilishim qaranglar. Дохуя reverse tashladi. Pul so'rab turibdi. Reversegami? Manda ham. Бля, shuncha reverse qilib tashladim lekin. Turay o'rningdan, tur, turay, yotish bo'lmaydimi? Ishlash kerak. Respawn qilib yubor. Бля, respawn, boshim ajralib ketdi. Tanamda 48 qadam bor, бля, kuchaytiraman buni, maksimum kuchaytiraman. Voy, бля, sekundiga qancha beryapti maniki? 2, 3, 4 qidi, 4 qidi beryapti sekund. Voy, qini bo'lib ketdi pullari. Voy, бля. Bitta bir shuncha kuchaytirib tashladim, buni qaranglar. Amirchik. Ay, sen yetolmaysan hali menga, hali menga yetolmaysan. Voy, блядь, qini beryapti sekundiga, qini. 4 sixi pulim bor. Вообще, взлома, взломный o'yin ekan bu, взломный. Voy, бля, sixi bo'lib ketdi, mana bir o'tin pul sixi. Voy, бля, sixidan keyin qaysi son kelardi? Sixidan keyin SP, SP kelar ekan. Voy, бля, SP bo'ladi hozir sekundiga, SP. Qanaqa ko'radi hozir. Voy, 2 SP, SP dan keyin qaysi keladi? O? O degan son kelar ekan. Qanaqa ko'ramiz. O go'ta olamiz hozir. Voy, блядь. Puli вообще yo'qolmayapti, yo'qol. Umuman bilinmayapti yo'qolgani ham. Voy, блядь, o bo'lib ketdi. Ne bo'lib ketdi pullarimni? Amir, san puling trillion, hali endi trillion debsan san, trillionda. Ne bo'lib ketdi manigina pulim? Ne? D bor ekan, D. Блядь, kashf qilinmagan pul. Kashf qilinmagan pullarni kashf qilyapman man. Ndan keyin nima keladi endi? Ndan keyin D keladi. Endi D dan keyin nima kelishini ko'ramiz hozir. D dan keyin UD kelar ekan. Бля, UD. Nima? Reverse'im 13x. 14? 14x, 15x. Belki 24. Reversingmi? Ha? Qanaqa? Qanaqa qilsan shuncha? Mana man hozir ko'paytirib tashlashgan. Давай. 20 bo'ldi почти. Давай, deyarli 20 bo'ldi. Давай. Tiqilib qoldim, tiqilib qoldim, tiqilib qoldim. Tur, tur, o'rningdan tur, tur, tez tur, tez. Respawn qilish kerak. Respawn qilish kerak. Pulni olamiz, rebirth qilamiz, pulni olamiz, rebirth qilamiz. Бля, yana tiqilib qoldim. Pulni olamiz, rebirth, pulni olamiz, rebirth. Pulni olamiz, rebirth, pulni olamiz, rebirth, pulni olamiz, rebirth, pulni olamiz, rebirth, pulni olamiz, rebirth. Voy, бля, 21 x bo'lib ketdi mani pulim. 395 ekan. Udi pulim bor mani, udi, udi. Sen qancha bo'lib ketdi? Qini, hali endi qiniga kelding sen. Voy, бля, maniki udi. Udidan keyin didi. Nima? Qani? Uchga berar ekan. Voy, бля. 27 DD pulim bor mani. Eng qimmatini olaman manini. Ko'taramiz endi, давай. 8,5 kadan ko'taramiz. Million qilib yuboramiz hozir. Kuchimizni million qilib eng uzoqdagi zonaga boramiz hozir, bolalar. Eng uzoqdagi zonalarga. Bo'ldi, kuchim 1 million bo'ldi. Qani, endi uchamiz Supermenga o'xshab. Давай. Reversing дохуя. Men hozir kosmik zonaga borib dahshatini olib kelaman borib ko'proq. O'shani kuchaytiraman. Давай. Qaysi zonaga keldik? И 50 kalik berdi. Kavalla bitta bo'lsa, блядь, 50 ka мусорка bizga yaxshi qimmatini ber. Dang. Uchtu day. Divine ga, divine, godly. 19 million-ku bu o'yinda. 19 million? Долбоёб misan? Godlyga kelding ha. Yo'q, kuchaytiradi. Kuchaytiradi bor-ku. Ko'p bilaman. 45 ga yana. 50, 50. Tushunmadim. Ey. Eng ko'p. Ha, uni ko'rdim. Да, shunaqa. Men uni qachon kuchaytirib bo'laman endi, блядь. Men udini kuchaytiraman, udini. Бля, udi bo'lib ketgan, ey, sekundiga. Udidan keyin qaysi kelar ekan? T D D T D D kelar ekan. Voy, блядь. T D D. Ha, D D keldi. D D dan keyin T D D, keyin qaysi kelar ekan? Бля, to'xtamas ekan mana puli. Да, bundan keyin qaysi kelar ekan, hozir ko'ramiz. K D D. K D D kelar ekan. Бля, buni hali bir minutda pulni ko'paytirmagandim, lekin boru dahshat bo'ldi lekin. Reverse qilsak-chi, bundan keyin qaysi son kelar ekan, ko'ramiz hozir. Qani, ozgincha qoldi bu ham. Oy, KDD ga o'tib oldik. KND ekan, KND. Bu ketaveradi shunaqa qilib. Lekin reversega juda ham kam pul so'rar ekan, reversega. So'ragan ekan. Man 300 million kerak debdi. Ha, man 220 million. Voy, бля, bola, reverse'imiz 25 x qilib. Reverse ham to'xtamay ketaverar ekan buni. Kim yutdi, короче? Kim yutdi? Biron Kim yutdi? hisoblanmaydi. Ye, ha, nimaga hisoblamaymiz, долбоёб miz, ha? Turing, nima kuchaytirib o'tirmamiz? Shopga boraychi, mollarni kuchaytirsa, staminalarni pulim вообще дохуя. Not enough cash deyaptimi? E, pul yo'q deyapti. Hozir senga pul yo'qligini ko'rsataman, to'xtab tur. Mana. Ana endi senga pul yo'qmi, bormi ko'rsataman senga. Ya! Ya, блядь. Bu kuchaytirib tashlarim-ku. Ha, o kerak. Sel kerak emas. Mana bu yerda eng qimmatini ham oldik. Endi nima qilamiz? Yana bitta uchib ko'raychi, staminani ko'paytirdik. Oppa, давай, ketdi. Qaysi zonagacha borar ekanmiz, bola, ko'ramiz hozir. Ha, давай, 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 давай. Godly. Shu Godlyga keldi. 45 ga, ey, Zaynab qildi bu 45 ga beraverib. Musri ekanmi bor-ku. Mana o'sha tirikcha. Давай. KNDmiz bor bilan, KND. Да, QDD dan keyin qaysi? QND keladi. QND dan keyin qaysi kelishini ko'ramiz hozir. SHD, ех, блядь. Bo'ldi, короче, bugungi challenge shu joyda tugatamiz. Что-то bu to'xta, nima qilmasa, challenge to'xtatmasak o'zi to'xtamayapti bir minut kuchayishdan. Amir skin ko'ramiz hozir. Turing, strawberry kuchaytirib chiqma. Qayerdan olding buni? Qayerdan olding buni? Ay, buni qachon kuchaytirib bo'lsang, долбоёб. Короче, bolalar, shu bilan bu videoni tugatamiz. Albatta, men yutdim, Amircha yutqizdi bolalar. Короче, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Keyingi ko'rishguncha, xayr.